Joriy yilning 1-12 oktyabr kunlari Buyuk Britaniyaning Brecon shahrida o'tkazilgan razvedka va maxsus bo'linmalarning Cambria patruli xalqaro musobaqasida dunyoning jami 44 ta davlatidan 118 ta jamoalar ishtirok etdi. Cambria patruli musobaqasi qariyb 60 yildan buyon har yili Uelsda an'anaviy tarzda o'tkazib kelinadi. Musobaqa 90 km masofadagi turli darajadagi murakkab shartlardan iborat bo'lib, ishtirokchilar har 8-10 km'da relief modelini tuzish, patrullik yo'nalishini kesib o'tish bo'yicha tezkor qaror qabul qilish va jangovar buyruq berish, dushman obyektini razvedka qilish va hisobotni taqdim etish kabi jangovar topshiriqlarni bajardilar. Joylashgan joyimiz koordinatasi 6629 57 413. O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi jamoasi musobaqada AQSh, Germaniya, Fransiya, Italiya kabi katta davlatlarni ortda qoldirib, faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritdi. A series of tasks and stands to Ministry of Defense Uzbekistan awarded silver medals. Polkovnikim 20 guruh Kemirish patruli 2-o'rin o'g'ani bilan yetib keldi.